Ladies and gentlemen, let's welcome. Ne miydi hani? Napadashi, ne miydi İngilizce lab? Forward of National Team of Uzbekistan, Eldor Shomurodov. Eldor Ukajan, Ukajan bilaman, sen uxlamasdan yarim kechasi yo'l yurib kelib, hozir uyqusirayotibsan, turding ertalab, ertalabmas, hozir pashtab edib qoldi. Uka, kechagi yutgan yoshlarimizga, 20 yoshli ukajonlaringga nima maslahat berasan? Oldin shuni aytib qo'y, oldin nima maslahat berasan shu ukalaringga? Avvalambor barcha yo 20 yoshlarini g'alaba bilan chin yurakdan tabriklayman. Ular nima deydi? Tarixga kirdi birinchi navbatda. Endi bu yog'iga xudo xolasa o'sha nima deydi, erishilgan narsasida to'xtamasdan faqat oldinga harakat qilib yana shunday davom etib faqat yoshlar o'rtasida Osiyo chempioni degan ma'noda emas. Indoneziyada sportni O'zbekiston bilan o'sha Osiyo chempioni bo'lish ularga nasib qilsin. Kattalar bilan o'sha katta yoshga kirgan. Albatta. Menimcha bu bunaqangi o'yindan keyin mayli Indoneziyagacha bularga teginilmaydi-yu, Indoneziyadan keyin bularda ham natsional sportga kimlar, ayniqsa Abbosdimi yo boshqa bolalar Po'lat Xo'jani chaqirishsa kerak-a? Albatta. Eng kerakli yana bitta narsani aytib qo'yishim kerak. Ularni mana shu g'alabasiga kecha shuncha kelgan muxlislarda ham o'rni juda ham katta, chunki uyda baribir bunaqa atmosferada futbol o'ynash. Devorlari ham turtib turadi, yordam beradi. Qo'shimcha juda ham ko'p qo'shimcha kuch beradi deb devorlar ayta olaman. To'g'ri, Avstraliyaning murabbiysi ham aytdi, bunaqangi atmosfera bizni ezib qo'ydi dedi. Ayniqsa Janubiy Koreyani pressasida, deyarli hamma pressasida chiqdi. Trener ham aytdi, bunaqangi atmosfera, bunaqangi muxlislar haligi bizda oyog'imizni qaltiratib qo'ydi dedi. Hamma o'zbek futbol muxlislariga rahmat aytib qolamiz, shunaqa kelib balet qilib turishdi na stadionda, xudo xolasa. Endi mana hozir Saudiyaga ketyapsizlar, Saudiyada Boliviya bilan yana kim bilan Venesuela bilan o'ynaysizlar. Nasionalimiz bo'lib sizlarga ham omad tilaymiz. Afsus, men bora olmayman bu chempionatga, bu turnirga, lekin sizlarga omad tilayman. Bahodir devorman. Eldorjon, senday futbolchi bo'lish uchun ukajon. Ha, ular uje hammasi oshib ketdi-sin mana. Sen Osiyo chempion bo'lganmisan, bo'lganmisan? Yo'q, Osiyo. Ular Osiyo chempioni o'sha. Nima maslahat berasan uka? Maslahat faqat bitta, shu faqat oldinga nima deydi, maqsad qo'yib intilish. To'xtab qolmaslik eng asosiysi mana shu. Hozir bular bitta-bittadan mashina olishi ham mumkin-da. Biz bilamiz shu ana. Mashinani. Yo'q, biz bilamiz. Emas, 10 ta, 15 ta qilish kerak-da, ko'p harakat qilaverish. Ya'ni to'xtamaslik kerak harakatdan. Bilamiz, ba'zi bir Osiyo chempionlari masalan o'sha haligi Meksika qahramonlari ko'plari sal-pal yo'qolib qolishdi-da, endi ochiq haqiqat, achchiq haqiqat. Lekin ba'zi birlarining taqdirida ba'zi bir murabbiylar hozir ham murabbiylik qilyapti, o'shalar rol o'ynaganda, endi mayli sen bilsang ham aytmasliging mumkin-ku, chunki baribir sizlar futbolchilar bir-biringlarni poddeshka qilasizlar, murabbiylar bo'lsa ham shu sindirib yuborganlarni bilaman, chunki chet ellardan anaqalar kontraktlar kelganda 5 ta barmog'ini qo'liga tiqib o'shancha pulga sotaman, bo'lmasa jamoadan ketmaydi deb turganda o'sha yoshlarni, shu Abbos Maqsudaliyev masalan, Temur Hakimov ikkalasi chamadonni yig'ib olgan ekan bir paytlar bor-ku ketishiga. Mayli, bular ish bo'ldi. Shu ukalarimizga nima maslahat berasan? Yana bitta maslahatlaringni beray, shu bir moshinim senday bo'lsa, sendan ham zo'r bo'lib ketsin uka. Yo'q, ularga endi birinchi navbatda nima deydi, klubi bilan qo'yilayotgan shartnomalarga e'tibor berish kerak-da. Agentiga ehtiyot berish kerak. O'shalarga ehtiyot bo'lish kerak. O'zini xohishi bo'lsa, men o'ylashimcha rostdan chiqib ketishga hech narsa xalaqit qilolmaydi deb o'ylayman, chunki ertami kechmi baribir o'z niyatiga yetadi-da. Bir yil xohlab, keyingi yil bo'ldi, men qochishim chiqarga chiqarmayapti deb ko'ngil cho'ktirib, o'sha hammasiga rozi bo'lmasligi kerak. Ya'ni mehnat, mehnat, mehnat Allohdan so'rash kerak, halol yeb halol ichish kerak, shu bilan buyoq ketaveradi oshna. O'yani Xudoni o'zi beraveradi. Endi o'zingdan bir so'raylik. Bilamiz, hali press službang hozir endi bu videoni ko'rib, nimaga siz intervyu beryapsiz deyish mumkin. Ovqatdan. Men chunki shu narsaga qattiq e'tibor beraman-da. Bir mamlakatga borsam, xorijga borsam, ovqatga e'tibor beraman, yeb ichishimga, nafaqat uni topishiga halolligi, ya'ni o'shani manbai halolligi e'tibor beraman-da. Ovqatlardan qiynalmayapsan Italiyada uka? Yo'q, qiyinchilik yo'q. O'yada hammasi biznikida. Un momento, mana bizni glavniy trener, bloger
Coach, one minute. How are you, boss? Fine. Man. How are you? Mana bu bizi katanız. Boş murabbiyimiz. Good luck to Saudi Arabia. Okay. Futbol matches. Be good. Thank you. Bu İngilizce'ni katırıp koyalım. Oo, mana bu yanıp da gelen trenerimiz var bir de. Boss. Mana bu Uruşcan'ı bulalım. Как дела, брат? Хорошо? The best. The best. Under 20 is the best? The best on the world. Yeah. Thank you so much. And you are the best on the world. Yeah. Oh, thank you so much, boss. Thank you. Salomat bolasizlar. Bu nima bo'yicha trenerdi bu? Fizkultura. Ha, varatarlar trener. U yerda endi birinchidan nima deydi? Halol magazinda halol food sotadim. Yengil ovqatlar hammasi de emas. Lekin bar ovqatga qiynalsanglar kerak bor-a. Joylar bor, qani. Halol ovqatlar bor-a. Eldorjon oilasi bilan Italiyada, oilasi ham o'sha yerda o'zlari ovqat pishirib beradilarmi? Lag'mon, chichvalar, sho'rva, osh. Ko'proq yeb pishiramiz. Surxondaryoda bitta ovqat bor bilasanmi? Ayniqsa sayrobda sotadi. Ana açık açtı değil mi? Nima deydi haliga? Qatiqqa xamir qo'shilgan bo'ladi-ku bunday. Lag'monni qatiqligi ichganmisan o'shandan? Ha, bo'ldi, shundan. Ha, bildingmi? Ichida nahvatlari bo'ladi. Bizda keskan osh deydi. Keskan osh, ha, keskan osh. Endi eng zo'ri yo. Jar Parijda, Jar Qo'rg'onda deganim. Jar Qo'rg'onda anaqa bor. Nima deydi? Bitta somsa bor-da. Takoy, uni qizarib pishmaydi, sal oqishroq bo'ladi, ichida pomidorlari. Bitta somsa. O'sha somsa bor-da, o'sha somsa o'sha. Ko'p-a, lekin o'sha Jar Qo'rg'onda o'sha somsasi vabshe zo'r-a, lekin haligi Toshkentdagi Buxoro olot somsaga o'xshab ketadi, lekin unaqa emas. Ancha yaxshida, u qirsillab turadi, go'shtlari ham burda-burda bo'ladi. Shunday ekaningda haligi pomidor bilan qo'y go'shtini sokralib, pars etib chiqib ketadi. O'sha somsadan sog'indingmi yo'mi? Bugun olib kelib beraman sog'ingan bo'lsang. Javob. Sog'indim aga. Kelishdik. Bugun kechqurun o'zingga o'sha somsadan senga olib kelaman. Toshkentda bitta joyda sotadi o'sha somsadan. Chilonzorda sotadi, Surxondaryoliklar qilib sotadi, uka jonim. Sog' bo'lgin, omon bo'lgin. Uka, Alloh rizqingni, hayotingni hammasini fayz barakatga to'ldirsin. Oilaviy mehr, muhabbat, saodatda yashang. Ey, qarang, bo'yimiz qarang, menda shuncha katta ekansan, uka. Xudo xolasa meni ham o'g'lim Jahongir Fozilov faqat boshqa pozitsiyada o'ynaydi. 1.88 bo'ldi. Xudo xolasa sendek bo'lib futbolchi bo'lib, nafaqat meni o'g'lim, butun o'zbek futbolchilari dunyoni, Yevropani futbol maydonlarini larzaga keltirsin. Olg'a O'zbekiston, qolgani kapeyga. To'xta sen shuni, qolgani sen aytib qo'y. Olg'a O'zbekiston, qolgani kapeyga.